qarang, savollar ketdi. Odamlarga savollar tug'ilyapti. Albatta javob beramiz bugun. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi, hurmatli mahalladoshlar, yurtdoshlarim? Mana bugun hamma savollarga javob beraman. Savollarni bir boshidan boshlasam. O'tgan safar video qo'ygan ekanman, mana shu videoni. O'shandan keyin 1500 talab odam ko'rgan. Bundan keyin mana shu savollar paydo bo'lgan ekan. O'sha savollarga bugun tezma-tez bir javob berishga harakat qilamiz. Avvalambor aytayaptiki, Xon studiyaga. Nega uchun Xon studiya? Davomidan kelyapti. Siz kimsiz va qayerdansiz? Men Sho'rchi tumani Shakarko'l mahallasida tug'ilganman, lekin Dinov tumanining Dunotepa mahallasida istiqomat qilaman. Ismim Xurramov Olmosxon Nasimovich. Shuning uchun ham Xon studiyadir. Siz bilan qanday bog'lansak bo'ladi deb. Bog'lanish uchun raqamlarimiz bor, telefon raqamlarimiz hammasi qo'yilgan, kiritilgan. Savollardan yana biri. Siz bu faoliyatni qachon boshladingiz? Men bu faoliyatni boshlaganimga 2013-2012-yillar boshlaganman. Yana savollardan biri. Xo'p, sizga nima yuzasidan murojaat qilsak bo'ladi? Bizga kseriskopiyalar yo'nalishi bor. Har xil hujjatlar uchun suratlarga tushish imkoniyatlari bor. Xo'p, kompyuter sohasiga ishlaringiz bo'lsa kelaverasizlar, xudo xolasa. Telefonlar uchun aksessuarlar yo'nalishi bor. Qolaversa, mana shu yerda xo'p, taklifnomalar, sizlar uchun har xil turdagi taklifnomalarimizni taqdim eta olamiz. Xo'p, to'ylar uchun albomlar taqdim eta olamiz sizlar uchun. Xo'p, sizlarga albom chiroylikgina, xo'p, taqdim eta olamiz. Qolaversa, bitiruvchilarimiz uchun vinitkalarni taqdim eta olamiz. Bizlar bilan mana shu ishlaringiz tez va oson va sifatli bo'ladi. Sizlarga bundan-da yangiliklarni yana ko'paytirishga, bundan-da yangiliklarni yana yaratishga qulayliklar va imkoniyatlar berishga harakat qilamiz. Manzillarimiz o'sha yangi Hazarbog' mahallasidagi Hazarbog' jome masjidining ro'parasida turamiz. Kelingizlar, murojaat qilingizlar. Siz insonlarga xizmat qilishdan charchamaymiz. O'sha siz bilgan, siz tanigan Xon studiya bo'ldi.